qishloq xo'jaligidagi imkoniyatlari juda ham keng boysun tog'larida shunday olma bog'lari borki daraxtlar aprel may oylarida gullasa oktyabrda mevalari pishib etiladi buloq suvi orqali sug'oriladigan bu olma navi krepson deb ataladi muxbirimiz tog'ning etagida bir gektar maydonda joylashgan bog'dan lavha tayyorlab jo'natgan surxondaryo viloyati boysin tumanining baland tog'larida olma bog'lari bor 1 gektar maydonda joylashgan ana shunday an'anaviy bog'larning biri eron nur fermer xo'jaligiga tegishli bu yerda olmaning aynan krepson navi yetishtirilmoqda hamda ichki bozorga yo'naltirilmoqda yarim pakin olma turkumiga kiruvchi krepson navi popok ildizga ega payvandlash orqali ko'paytiriladi va havo harorati 25-30 daraja iliq bo'lgan sharoitda o'stiriladi tarkibida qand miqdori boshqa olmalarnikidan ikki barobar ko'p bo'lib suvliligi jihatidan ustun hisoblanadi ikkinchi uchinchi yil yarim hosilga 3-6 yillar esa to'liq hosilga kiradi tog' bag'ridagi olma daraxtlari buloq suvi yordamida yiliga besh olti marta sug'oriladi mahalliy o'g'it beriladi bundan tashqari yilda bir hasharotlarga qarshi iyun iyul oylarida dorilanadi aprel oyi oxiri may oyida gullagan olmalar o'n beshinchi oktabr kuni pishib yetiladi va hosil yig'ib olinadi bir dona daraxt hosili yuz bir yuz ellik kilogrammni tashkil etadi terib olingan olma mevalari yerto'lada olti sakkiz oygacha o'z xususiyatini yo'qotmasdan saqlanadi eron nur fermer xo'jaligi ushbu bog'lardan yiliga ellik tonnagacha hosil yig'ib oladi Албатта, пшиқшылық мәселесі